الشرف العلامة والحق راحي حقم الأبلام أن يطرق راحي حقم الأبلام أن يطرق راحي حقم الأبلام أن يطرق بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Most Gracious, the Most Merciful. Do'stlar, ushbu kunlarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan va yordam berayotgan barcha obunachilarimizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz sevimli tomoshabinlarimizni videolar bilan xursand qilishda davom etamiz. Sizning yordamingiz biz uchun juda muhim. Bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun tafsilotlar tavsifda ko'rsatilgan. Barchangizga yana bir bor rahmat. Like va kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham alohida tashakkur. Endi esa davom etamiz. Assalomu alaykum. Barchangizga tinchlik bo'lsin. Qur'on yoki Bibliya, qay biri Xudoning kalomi? Mana shu mavzu bugungi bahs uchun ilmiy kengash tomonidan tanlandi. Bugungi voizlarimiz o'zlarining qiziqarli va jo'shqin fikrlari bilan barchamizni mamnun qilishadi. O'ng tomonimda doktor Anish Shorosh. Bu inson xalq orasida Arab masihisi nomi bilan mashhur. Janob Shorosh, yuqorida ta'kidlaganimizdek, oliy toifali ilohiyotchi doktor. Shuningdek, bu inson o'zining missionerlik faoliyatida ham katta tajribaga ega. Va hozirda ulkan missionerlik tashkilotining rahbaridir. Bu voizimizning biz bilmagan boshqa jihatlarini ochib berishi uchun bahs davomida janob Basil Jacksondan doktorni yana bir bor tanishtirib o'tishini so'rab qolamiz. Janob Ahmad Didat, Bibliya bo'yicha musulmon olim. Bu inson o'zini uzoq tanishtirmasligimizni iltimos qildilar. Ammo o'rtada adolatni saqlash uchun bu inson haqida gapirib o'tmasak bo'lmaydi. Shuningdek, imkon qadar muvozanatni to'g'ri saqlashga harakat qilamiz. Janob Ahmad Didatni kamtarona tanishtirib o'tamiz. Bu inson 6 ta standart mutaxassislik diplomiga ega. Ingliz tili atamalari bilan aytganda, bu 2 bosqichli boshlang'ich ta'lim degani. Shunday bo'lishiga qaramasdan, islom dinini targ'ib qilishda bu ta'lim darajasi uning ishtiyoqini so'ndirgani yo'q. Bu insonga nazar solsak, ulkan shijoatning guvohi bo'lamiz. Ahmad Didat shu vaqtgacha mebel savdosi bilan shug'ullangan. Katta yuk mashinalarini haydagan va hozirgi kunda oliy toifali ilohiyotshunoslar, doktorlar va professorlar bilan bahslarda qatnashib kelmoqda. Xonimlar va janoblar, ishonamanki, orangizda bu bahsni ko'rish uchun uzoq davlatlardan kelganlar ham bor. Aynan sizlar bugun hakamlik qilasiz. Men Muhammad Salimxon, Janubiy Afrikalik huquqshunos. Bugungi bahsni olib borish vazifasi menga yuklangan. Shunday ekan, imkon qadar betaraf bo'lishga harakat qilaman. Adolat va muvozanatni saqlash mening vazifamdir. Sizlardan ham bahs davomida odob saqlashingizni va bu bahsning muvaffaqiyatli bo'lishiga o'z hissangizni qo'shishingizni so'rab qolaman. Ketma-ketlikni quyidagicha aniqlab olamiz. Qaysi voiz birinchi bo'lishini tanga tashlash orqali hal qilamiz. Birinchi voiz 75 daqiqa nutq so'zlaydi.
Yana raddiya uchun ham 15 daqiqa beriladi. Ikkinchi voiz ham 75 daqiqa davomida chiqish qiladi. Va so'ngida raqibiga raddiya berish uchun unga ham 15 daqiqa beriladi. Shuningdek, bahsimizning aziz mehmonlari, barchangiz o'z savolingizni voizlarimizga yo'llashingiz mumkin. Buning tartibi quyidagicha bo'ladi. O'z savolingizni imkon qadar o'qishga oson qilib qog'ozlarga yozasiz va qatorlar bo'ylab yurgan yordamchilarimizga berasiz. Ularni ko'ksidagi qizil yorliqdan tanib olishingiz mumkin. Savolni yozishda avval savol qaysi voizga berilayotganini yozasizlar va men o'sha savollarni o'qib eshittiraman. Xonimlar va janoblar, ketma-ketlikni aniqlab olish uchun tanga tashlaymiz. Buning uchun voizlarimizdan oldimga kelishlarini iltimos qilaman. Doktor Anish Shorosh va janob Ahmad Didat, iltimos, stolim oldinga kelsangiz, so'ng biz natijalarni e'lon qilamiz. Birinchi bo'lib janob Ahmad Didat nutq so'zlashiga kelishildi. Bismillahirrahmanirrahim. Janob boshlovchi va aziz birodarlar. Men janob Shorosh va Xudoning o'rtasida bir dona so'z ham aytishim shart emas. Negaki sizlar eshitgan Qur'oni Karim oyatlarida janob Shorishning va onasi Shorosh xonimning ona tilida Parvardigor o'z xabarini yetkazgan. Ular oyatni yaxshi tushunishdi. Endi u qilish kerak bo'lgan yagona ish, u allaqachon arabcha libos ham kiyib olibdi. Endi u oldimga kelib qo'lini bersin. Bugun u arabcha libosda kelibdi. Endi oldimga kelib he is already attired in Arabic garb. Qo'l bersin va shahodat keltirsin. Oyatning ma'nosini tushunmagan birodarlarimiz uchun uni qayta o'qib beraman. Qori birodarimiz ham o'qib berdilar. Ma'nosi, agar bandamizga yuborgan narsadan, ya'ni Parvardigor tomonidan Muhammad alayhissalomga yuborilgan vahiydan shubhada bo'lsangiz, uning mislicha bir sura keltiring. وَدُعُوا شُهَدَاكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِك۪ينَ Agar rostgo'ylardan bo'lsangiz, Allohdan o'zga guvohlaringizni chaqiring. To testify. فَاِلَّمْ تَفْعَلُوا
Bas, agar qila olmasangiz, hech qachon qila olmaysizlar ham. Bu 1400 yillik challenge. Agar qila olmasangiz, hech qachon qila olmaysizlar ham. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Unda yoqilg'isi odamlar va toshlar bo'lgan o'tga tayyorlaning. Endi mavzuga qaytsak. Qur'on yoki Bibliya. Bu mavzuni doktor Shorishning o'zi ko'tardi. Qur'on yoki Bibliya mavzusida bas qilishimizni so'ragandi. Men rozi bo'ldim. Shu narsa umumiy zaruriyatki, shohidlar doim o'zlarining kim ekanliklarini aytmoqliklari lozim. It is a basic requirement that the witnesses identify themselves. Bu har qanday fuqarolik, jinoiy, teologik sud jarayonining asosiy talabi hisoblanadi. The witnesses must identify themselves. Bizning mavzuyimizdan kelib chiqqan holda o'zi haqida guvohlik beruvchi kitob bu Qur'ondir. Bahs mavzusiga qaytsak. Qur'on yoki Bibliya, qaysi biri Allohning kalomi? Mana bu Qur'on. Keling, Qur'on o'zi haqida nima deydi? Ko'raylikchi. Bu kitobning nomi nima ekanligini bilmoqchimisiz? Muallifining nomi nima ekanligini bilmoqchimisiz? Keling, eshitamiz. Qani Qur'on nima der ekan o'zi haqida? Rahmon surasida 55-bo'limda 1 va 2 oyatlarda Alloh taolo marhamat qiladi. Ar-Rahman muallimul Qur'on. Bu Rahmon. Bu kitobning muallifi Alloh. Kitobning nomi Qur'on. Kimdan nozil qilingan? Allohdan. Qur'on o'zi uchun o'zi javob beradi. Ba'zi bir aka-ukalarimiz ko'rib o'tiribman, ba'zi birlaringiz chekyapsizlar. Va agarda chekishda davom etsangiz, bu zalning qoidalariga qarshi borgan bo'lasiz. Shuning uchun iltimos, sigaretalaringizni yig'ishtirib qo'ying. Rahmon surasi. To help you, my brothers and sisters. Qadirdon birodarlar, arab bo'lmaganlar uchun ushbu surani Qur'ondan topish juda mushkul. Aniqsa biz pokistonliklar, bangladeshliklar va hokazolar uchun muammo. Qur'ondan Rahmon surasini qanday topasiz? Axir Qur'on bir necha yuz sahifalik ensiklopediya-ku. Qo'limda turgan mana shu 114 bo'limdan iborat kitobdan Rahmon so'zini qanday qilib topasiz? Agarda sizda Abdulloh Yusuf Ali tomonidan tarjima qilingan Qur'on kitobiga o'xshash tarjima bor bo'lsa, aytgancha bu kitobni foyedan sotib olishingiz ham mumkin. Xullas, kitobning oxiridagi harflar bilan belgilangan ko'rsatkichlar ro'yxatini topasiz. U yerda R harfini topasiz va bu sizni 55-suraga olib boradi. Ana endi 55-surani topish esa oson. 55-surani ochishingiz va 1-2 oyatni ko'rishingiz esa hech qanday muammosiz yuz beradi. Bu kitob juda arzon, ya'ni qimmat emas. Tasavvur qiling, 2000 betlik ensiklopediya tarjimasi, so'zlarning tushuntirishlari bilan birga bor yo'g'i 5 funt sterling xolos. Siz hali buni qadrlashni boshlaysiz, hurmatli britaniyaliklar. Chunki qimmatlik jihatidan gapiradigan bo'lsak, mana bu qalin muqovali muqaddas Bibliyani mana shu shahardagi kitoblar sotadigan Hudson's nomli katta do'kondan sotib olishim menga solig'i bilan birga 9 funt 95 pensga tushdi. Qur'on esa arab tilidan tarjimasi va oyatlarga yozilgan sharhlari bilan 2 baravar arzonroq. Bitta Bibliyaning puliga 2 Qur'on olasiz. Naqd 2. 2000 sahifa 5 funt evaziga. Men bu yerga biznes uchun kelmadim, ammo bu nashr ham sotib olish uchun ochiq. Siz bu kitobni sotib olishingiz kerak.
Qadirdonlaringiz va do'stlaringiz uchun Rojdestvoda sovg'a qilishga bundan ham yaxshiroq narsa topa olmaysiz. Siz Qur'onni xo'jayiningiz yoki ishchilaringizga tug'ilgan kuni munosabati bilan ham sovg'a qilishingiz mumkin. Do'stlar, ushbu kunlarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan va yordam berayotgan barcha obunachilarimizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz sevimli tomoshabinlarimizni videolar bilan xursand qilishda davom etamiz. Sizning yordamingiz biz uchun juda muhim. Bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun tafsilotlar tavsifda ko'rsatilgan. Barchangizga yana bir bor rahmat. Like va kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham alohida tashakkur. Endi esa davom etamiz. Qur'on o'zini o'zi himoya qiladi. Josiya surasiga qarang, J harfini topsangiz olib boradi. It says Tanzilul kitabi minallohil azizil hakim. Bu Qur'on qudratli va hikmatli Alloh tomonidan nozil qilingan kitobdir. Demak, Qur'onning 45-bo'limi, 2-oyat. Qur'on o'zi haqida ma'lumot beryapti. Men Qur'onman va mening muallifim buyuk Alloh deyapti. Endi esa Bibliyaga o'tamiz. The Holy Bible. Muqaddas Bibliya. Chunki muqovasiga shunday deb yozilgan. Muqaddas Bibliya. Who put the word Holy Bible? The printers. Ammo kim buni yozdi? Kaligrafik shriftning ajoyibligini qarang. In this vast volume. Ushbu katta tomli kitob, doktor Shorash eslatib o'tganiday, 66 ta kitobdan iborat. 66 books. Ammo eslatib o'tishni lozim topmagan narsasi bor. Xuddi shunday kitob jamlanmasi Rim katoliklarida 73 tani tashkil qiladi. Qizig'i shundaki, na katoliklarning 73 ta va na protestantlarning 66 ta kitobdan iborat Bibliyasining bironta ham joyida Bibliya so'zi mavjud emas. Bu juda ham hayron qoldiradigan holat. Chunki shohidning ismi yo'q, u noma'lum. The word Bible is not in the Bible. This is a concocted word. Bu to'qima so'z. Bu Bibliya so'zi grekcha Bible so'zidan kelib chiqqan bo'lib, kitob degan ma'noni anglatadi va shundan kelib chiqib Bibliya deb atalgan. Bu kitobning haqiqiy ismi emas. Vaholanki biz bu so'zni shu kitobning nomi sifatida ishlatamiz. Ammo Bibliyaning o'zida bu so'z yo'q. Bibliyada men Xudoning kalomiman degan jumla yo'q. Bibliya Xudoning kalomi emasligini hozir isbotlab beramiz. Ammo keling, hozir nasroniylarning o'zlari ushbu kitob haqida nimalar deganiga bir nazar tashlab ko'raylik. Mana menda Bibliya Xudoning kalomimi sarlavhali kitob turibdi. Kattakon so'roq belgisi bilan. Bu kitob doktor Scroggi tomonidan yozilgan va dunyoning eng katta Bibliya institutlaridan biri tomonidan chop etilgan. Bu kitobning yozilishidan maqsad Bibliya Xudoning kalomi ekanligini isbotlash edi. That the Bible is the word of God. Doktor Scroggi'ning ushbu kitobini muhokama qilishdan oldin aytib qo'yishim kerakki, men bu savolga javob berib bo'lganman. Bibliya Xudoning kalomimi deb nomlangan kitobim orqali javob berganman. Va shu kichik kitobcha hammangizga berilishi kerak edi. Agar berilmagan bo'lsa, tashqariga chiqayotgan vaqtingizda berib qo'yaman. Agar uni bu yerda qo'lga kirita olmasangiz, unda uni Birmingemdagi Islom tashviqot markazidan olishingiz mumkin. U mutlaqo bepul. Ushbu kitob sizga Tavrot, Injil, Bibliya, Zabur kitoblari haqida aniq ma'lumot beradi. Garchi biz Zabur, Injil, Tavrotlarga ishonamiz deganimiz bilan, ko'pchilik musulmonlar bu so'zlar nimani anglatishini bilmaydilar. The Muslim does not really know. So if you want to know, here is a book that'll give you all that. Agar bilishni xohlasangiz, mana shu kitob siz uchun. Endi esa mavzuga qaytsak. Masihiylar o'zlarining muqaddas kitoblari, Bibliya haqida nima deyishlariga e'tibor qaratamiz. Doktor Graham Scroggi kitobining 22 va 23 sahifalarida Dr. Joseph Parker Bibliya Xudoning kalomi ekanligini isbotlash uchun qandaydir doktor Jozef Parkerdan iqtibos keltiradi. Bu g'irt amerikancha uslub. Bu xuddi bizga qarang, biz qanchalik zo'r guruhmiz deganday gap. Bu odamlar haqiqatda g'aroyib. Fantastik.
Joseph Parker ichidagi ma'lumotlar, hayotning muhim jihatlari va boshqa narsalar nuqtai nazaridan Bibliya naqadar ajoyib kitob ekanligi haqida bot-bot gapiradi. Mazmuni va turli xilligi haqida esa muallif Bibliya hech birimiz hech qachon tanimagan va endi umuman aniqlay olmaydigan tamoman noma'lum va tushunarsiz shaxslar tomonidan bitilgan sahifalarga to'lib toshgan deb yozadi. Nasl nasab haqidagi ma'lumotlar qiyomat haqidagi ma'lumotlarga qaraganda ancha keng bayon qilingan. Tarixiy hodisalar shu qadar chalkash keltirilganki, ular nima bilan tugashini anglab yetish uchun bir kun ham yetmaydi. Doktor Graham Scroggie o'z kitobida savol beradi. Qaysi dinda inson shunday ishlarni qila oladi deydi. Inson qo'li bilan yozilgan va shu kitob bilan bellasha oladigan qo'lyozma bormi deydi. Bunga bas keladigan kitob yo'q va buni tan olishingiz kerak deydi. Ammo bunday bayonot ushbu kitob Xudoning kalomi ekanligiga dalil bo'la olarmidi? Albatta yo'q. But does that prove that it is the book of God? That is what we are going to analyze. Keling shu odam aytgan har bir jumlani tekshirib ko'ramiz. Jiddiy tarzda tahlil qilamiz va uning gaplari to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlaymiz. Ha, doktor Scroggie hech qanday ma'noga ega bo'lmagan bir talay so'zlar bilan odamlarni gipnoz qilishga urinadi. Listen. He says whole pages. Eshting, u nima deydi? Tushunarsiz nomlar bilan to'ldirilgan butun sahifalar. Bu nima degani? Hech kim bilmaydi. Bu Injildan olingan sahifa. Mana endi tushunarsiz ismlarni hayotingizda hech biringiz eshitmagan va garchi 100 yil yashasangiz ham umuman eshitishingiz dargumon bo'lgan ismlarni o'qiyman. Eshting. Ludim. Ludim. Anamim. Ananim. Lahabim. Naptuhim. Patrusim. Kasluhim. Kasluhim. Men uni kontekstdan yulib o'qmayapman. Men shunchaki Solnomalar 1-kitobining 1-bobining 11 va 12 oyatlarini o'qidim xolos. Shunchaki bilmoqchiman, ushbu auditoriyada bu nomlarni oldin eshitganlar bormi? Marhamat, qo'lingizni ko'taring. Kim eshitgan bu nomlarni? Ludim, Anonim, Lahabim, Naptuhim, Patrusim. Shunchaki hayratdan yoqa ushlash mumkin. Sizga Xudo muqaddas kitob bersa-yu, bu nomlarni hech kim eshitmagan bo'lsa. Eng qizig'i shundaki, bunday ismli odamning o'zi mavjud bo'lmagan. Birodarlar, shunday ismli tanishlaringiz bormi? Agar kimda-kim Islom tashviqoti markaziga shu oyning oxirigacha metrkasida Ludim, Anonim, Lahabim, Naptuhim, Patrusim, Kasluhim ismlari yozilgan odamlarni olib kelsa, har biri uchun 100 funtdan beraman. Doktor Shorosh, siz oldin bu nomlarni eshitganmisiz? Yoki shunday ismli odamlarni taniysizmi? Agar tug'ilish guvohnomasida shunday ismli bironta odam keltirsangiz, unda 100 funt sizniki. Ular kim ekanligini bilasizmi? Kim ular? Doktor bilaman deb javob beryaptilar. Mayli, biz qabul qilamiz. Birlashgan Arab Amirliklarida qaysidir uchrashuvda falastinlik bir doktor bilan tanishgan edim. U falastinlik uchrashuviga raislik qilgandi. Ismi Muaviya Shunar. U falastinlik musulmon edi. E'tibor bering, musulmon, doktor, falastinlik arab. Doktor, oldin bu nomlarni eshitganmisiz deb so'radim. U yo'q dedi. Men esa uyat dedim. Xuddi shunday, uyaling dedim. Doktor Muaviya Shunar nega uyalishim kerak deb e'tiroz bildirdi. Axir bu sizlarning ajdodlaringiz-ku dedim men. Bibliyada ular falastinliklarning ajdodlari deb yozilgan. Siz esa falastinlik bo'la turib buni bilmaysiz.
You know these beautiful names I read to you. Bilasizmi nima? Ushbu ismlarni doktor Shorish o'zining Iso va payg'ambarlik va O'rta Sharq kitobida eslatib o'tgandi. Shu kitob yodingizdami? U 55-sahifada shunday deydi. Arablar, bashorat, millat avlodlari. Doktor Shorish dunyo xalqlarining nasabnomasini keltiradi. In which this chart of the nations Dr. Shorish gives us the nations of the world where they originate. Ya'ni turli xalqlarning asl ildizlari. U bu yerda 40 ga yaqin turli nomlarni keltirgan. Shorishning fikricha bu ismli odamlar nemis, fransuz, hind, eron, arab, yahudi, misr, liviya, Efiopiya va hokazolarning ajdodlaridir. The Ethiopians and on. He gives us more than 40 different names. Ammo buni qarangki, u keltirgan 40 ga yaqin nomlar orasida Bibliyada zikr kelgan ushbu nomlarning birontasi ham yo'q. Umuman yo'q. Let us go back to our Dr. Joseph. Endi esa Graham Scroggie iqtibos keltirgan Dr. Joseph Parkerga qaytamiz. U Bibliyada nasabnoma haqida, oxirat haqida gapirilgandan ko'ra ko'proq ma'lumot berilgan deb yozadi. Xudoning maqsadi nima o'zi? Nasabnoma haqida ma'lumot berishmi yoki oxirat haqida ogohlantirishmi? Xudo shubhasiz oxirat haqida ogohlantirishni maqsad qilgan bo'lish kerak edi. Qur'onda shunday, chunki oxirgi manzilimiz shu. Qur'oni Karimning 3dan 1 qismi oxirat, jannat va jahannam haqida ma'lumot beradi. 3dan 1 qismi. Ammo bizning doktor Joseph Parker Bibliyada nasabnomaga ko'proq urg'u berilgani bilan maqtanyapti. Qani Bibliya nima derkan, bir tekshirib ko'raylikchi. Bibliya ikkita nasabnoma keltiradi. Nasabnoma bu sizning kelib chiqishingizdir. Ya'ni bu sizning otangiz, otangizning otasi, otangizning otasining otasi va shu ketish ajdodlaringiz ro'yxati. Mana Matto Injiliga ko'ra Iso alayhissalomning nasabnomasi. Bunisi esa Iso alayhissalomning Luqo Injilida keltirilgan nasabnomasi. This is from the Gospel of Saint Luke. Saint Luke. Between the two, bu ikki qo'shtirnoq ichida vahiydan ilhomlangan mualliflar sizga Iso alayhissalomning 66 ta ajdodini keltirishgan. 66 ta. G'alati holat. Otasiz tug'ilgan odamning 66 ta ajdodi. Biz esa bu narsaga ishongan odam musulmon bo'la olmaydi deb hisoblaymiz. Biz Iso alayhissalom erkak ishtirokisiz dunyoga kelganlarga ishonamiz va u kishining otasi bo'lmagan. Uni Xudo o'z irodasi bilan yaratgan. Alloh bo'l desa bas, u bo'ladi. Wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Agar Alloh bir narsani bo'lishini xohlaydigan bo'lsa, u faqat buyuradi va bu yuzaga keladi. Hech qanday otasiz tug'ilaveradi. Matto bilan Luqo esa otasi bo'lmagan odamning 66 ta ajdodini keltiradi. Va agar ushbu ikki sahifadagi ismlarga nazar tashlasangiz, ularning ikkalasida ham faqat bitta ism takrorlanganini ko'rasiz. Duradgor Yusuf. Ammo Duradgor Yusufning ismi bu ro'yxatda bo'lmasligi kerak edi-ku. Do'stlar, ushbu kunlarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan va yordam berayotgan barcha obunachilarimizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz sevimli tomoshabinlarimizni videolar bilan xursand qilishda davom etamiz. Sizning yordamingiz biz uchun juda muhim. Bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun tafsilotlar tavsifda ko'rsatilgan. Barchangizga yana bir bor rahmat. Like va kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham alohida tashakkur. Endi esa davom etamiz. Matto Duradgor Yusufning otasi, ya'ni Iso alayhissalomning bobosining ismi Yoqub edi deb yozadi. Luqo esa Iso alayhissalomning bobosining ismi Elah deb yozadi.
Ziddiyat kubu. Yani ushbu ro'yxatda ismi bo'lish kerak bo'lmagan Yusufdan tashqari, yana Iso alayhissalomning bobosi ham bor. Matto va Luqo injillarida 6 ta ziddiyat bor. Matto injilidagi nasabnomaning o'zida 6 ta ziddiyat. Luqo esa Iso xizmatini boshlaganida 30 yoshlarda edi. Odamlar uni Yusufning o'g'li deb hisoblardilar deb yozadi. İsa, Elah, oğlu Yusuf'nin oğlu deb tahmin qilingan, yani qavs ichida. Albatta, doktor Shora sizga qavslar qayerdan kelganini tushuntirib beradi. Aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, yangi ahdning Britaniya, Sinay, Vatikan va Iskandariya muzeylarida saqlanayotgan va masihiylar maqtanishni yaxshi ko'radigan eng qadimiy kodekslarida, eng qadimiy qo'lyozmalarida deb hisoblaganlar degan jumla mavjud emas. U shuning uchun qafs ichida. Ya'ni o'quvchiga Iso aslida Yusufning o'g'li emas, shunchaki shunday deb o'ylashgan deb aytish uchun. Odamlar esa duradgor Yusuf Iso Masihning otasi ekan deb o'ylashgan. Ya'ni taxminiy otasi. Xullas bu so'zlar qafs ichida. Ammo dunyo xalqlarining 2000 dan ortiq tilida, arab, urdu, ingliz, nemis, zulu, gujarot, ispan, afrikan tillarida hisoblardilar deb yozilgan so'zlar qafs ichida emas. Xudoning nomidan kalom yozish shunchalik oson. Avval uni qafs ichiga olasiz, keyin esa boshqa tillarga tarjima qilayotganingizda qafsni olib tashlaysiz. Ya'ni ular sizga bu so'zlar Luqoga tegishli, Luqo esa Xudodan ilhomlangan, demak bu Xudoning so'zlari deyshapti. Altyazı M.K.